Prezident Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Samarqand viloyatida bo'lib turibdi. Davlat rahbari 24-avgust kuni Imom Buxoriy maqbarasini ziyorat qildi. Qur'on oyatlari tilovat etib duo o'qildi. Prezident matbuot xizmatiga ko'ra ziyoratgoh qayta qurilmoqda. Maqbara ulkan masjid, minoralar, ayvonlar barpo etilmoqda. Prezident ushbu bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirdi. Bu loyihani ko'p muhokama qildik, qayta-qayta kelib ko'rdik. Endi qurilishda ham shoshilmaslik kerak. Ham ziyorat, ham ibodat nuqtai nazardan bu yerda hamma sharoit bo'lishi zarur, dedi Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari majmuani yonida Imom Buxoriy hayotini ko'rsatuvchi elektron muzey tashkil etishni taklif bildirdi. Yaqinda Madinada shahrida bo'lganimizda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning siyratlari va Islom sivilizatsiyasi muzeyini ko'rdik. Bu yerda ham shunga o'xshash muzey tashkil etsak yaxshi bo'lar edi. Unda Imom Buxoriy bobomizning hayoti, ilm yo'li, o'sha davr tarixi, axborot texnologiyalar orqali ko'rsatiladi. Bular yoshlar, chet ellik sayyohlarning yaqqol tasavvurida qoladi. Muzey xalqimizga yana bir ma'naviy xazina bo'ladi, deydi davlat rahbari. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi hamda qurilish vazirligiga bu borada loyiha tayyorlash topshirildi. Shavkat Mirziyoyev Hazrat Xizr majmuasiga borib, birinchi prezident Islom Karimov maqbarasini ham ziyorat qildi.